chet elda o'qimoqchi bo'ladiganlar juda yaxshi biladiki, butun dunyoda juda ham ko'p universitetlar mavjud va aynan mana shu juda ham ko'pligi sababli biz ikkilanishlarga uchraymiz. Ya'ni qaysi universitetni tanlayman? Qaysi universitetlar juda ham yuqori? Masalan, aytaylik, Janubiy Koreyaga bormoqchi bo'lsam, eng yaxshi universitetlar qaysi biri? Degan har xil savollar kelishi mumkin. Bugungi videomizda biz aynan mana shu savollarga javob berib o'tamiz. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan yana Prof Education YouTube kanaliga qo'shib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi videomizda sizlar bilan, demak, chet elda o'qish uchun qaysi universitetlarni qanday tanlash kerakligi haqida, eng yuqori universitetlarni, ya'ni eng nufuzli universitetlarni qay tartibda topish mumkinligi haqida, ularni haqida qanday ma'lumot olish mumkinligi haqida to'laligicha mana shu video orqali bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, demak, birinchi o'rinda keling aytib o'tishim kerakki, agarda siz chet elda nufuzli universitetda o'qiydigan bo'lsangiz, shu narsaga e'tibor bering. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi, ya'ni diplomni nostrifikatsiya qilish uchun, ya'ni diplomi o'tadi deydiku, o'zi aslida barcha diplomlar o'tadi qaysidir ma'noda. Lekin siz bemalol davlat tomonidan tasdiqlatmoqchi bo'lsangiz diplomingizni, top 1000-talikka kirgan, ya'ni eng yuqori 1000-talikdagi o'rinda turuvchi universitetlarda o'qigan bo'lishingiz kerak. Shunda siz hech qanday imtihonsiz bemalol diplomingizni qonuniylashtirishingiz mumkin O'zbekistondagi hujjatlar asosida. Ammo 1000-talikdan pastroqdagi universitetlar bo'ladigan bo'lsa, siz imtihon topshirib, keyin uni nostrifikatsiya qilishingizga to'g'ri keladi. Bu degani, agar siz 1000-talikka kirmasangiz ham, bu baribir siz imtihon orqali nostrifikatsiya qilishingiz mumkin aslida. Lekin 1000-talikka kirsangiz, hech qanaqa imtihon kerak emas, shunchaki siz ariza topshirasiz hamda diplomingiz nostrifikatsiya qilib beriladi. Ana endi 1000-talikka kiradigan universitetlar O'zbekiston 3ta veb-saytni, ya'ni o'sha natijalarini o'ziga qabul qiladi. Ya'ni bular bittasi Top Universities sayti, bu QS sayti. Men bularning barchasini linkini pastda qoldiraman, shundoq ham. Keyingisi Times Higher Education hamda RU, ya'ni yoki bo'lmasam ARW. Mana shu 3ta saytdagi berilgan rankinglar, ya'ni natijalariga qarab aynan o'sha saytlardagi top 1000-talikka kirgan bo'lsa universitet, siz bemalol topshirishingiz mumkin. Aynan o'sha universitetning diplomi O'zbekistonda nostrifikatsiyasiz qabul qilinadi. Ana endi keling, men sizga hozir mana shu saytlardan biri, aynan QS, ya'ni QS. Men buni ham hozir mana ko'rsatib o'taman sizlarga. Aynan mana shu saytga kirib, universitetlarni qanday tanlash mumkinligi haqida ko'rsatib o'taman. Demak, boshladik mana QS ranking mana birdaniga chiqib keldi. QS ranking deb teramiz. Hamma mana chiqib keldi. Mana QS World University Ranking 2022-yilni natijalarini ko'ramiz. Birinchi o'rinda mana ko'rib turganingizdek, kirishingiz bilanoq mana universitetlarni rankingi berilgan. Mana 2022-yilda birinchi o'rinda, demak, dunyo bo'yicha Massachusetts, ya'ni MIT, undan keyin Oxford, undan keyin Stanford, Cambridge, Harvard, mana shunaqa shaklda rankinglar berib qo'yilgan. Mana ko'rib borsangiz, mana bu yerda keling 10 talik emas, mana 100 talik qilib belgilaylik. Ya'ni 100 ta universitetni ko'rsatadi. Mana shu yerdagi top 100 ta turgan universitetlarni xohlaganingizga topshirishingiz mumkin. Xuddi shunaqa, faqat 100 ta emas, 1000 tagacha. Bu endi 1200 tagacha ko'rsatadi. 1200 pluslarni ham ko'rsatadi. Aynan o'sha men aytganimdek, agar top 1000 talikka kirgan bo'ladigan bo'lsa, siz bemalol etelik o'qib, u yerda hujjatingizni, demak, imtihonsiz nostrifikatsiya qilsangiz bo'ladi. Xohlasangiz universitetni o'zini shunchaki mana University Search degan joydan qidirishingiz mumkin. Aytaylik, qaysi universitetda? Masalan, siz Yale universitetiga topshirmoqchisiz. Keling, yozib ko'ramiz. Yale. Mana yozsak, Yale 14 chiqardi. Demak, butun dunyo bo'yicha 14-chi o'rinda turar ekan Yale. Yoki bo'lmasa mana region bo'yicha tanlashingiz mumkin. Bu yerda mana qit'alar bo'yicha: Okeaniyada, Shimoliy, Janubiy Amerikada, Yevropada, Osiyoda hamda Afrikadagi top universitetlarni ko'rishingiz mumkin. Masalan, mana Osiyoni belgilasak, ya'ni Osiyoni belgilasak, Osiyodagi eng yuqori universitet bu National University of Singapore. Bu 11-chi o'rinda turar ekan dunyo bo'yicha. Yoki bo'lmasa mana bu NTU, ya'ni Nanyang Technological University of Singapore 12-chi o'rinda.
Tsinghua University, Beijing, China Mainland 17-o'rinda turar ekan. Mana shunaqa shaklda siz bemalol universitetlarni rankinglarini ko'rishingiz mumkin. Ana endi biror bir davlat bo'yicha ko'rmoqchi bo'lsangiz ham, bu ham juda oson. Masalan, aytaylik, siz AQShga topshirmoqchisiz. Bu yerda United States chiqdi. Shunda bosasiz, mana bu yerda chiqazib keldi. Massachusetts, Stanford, yo'q, ketdi. Opshi mana ko'rsatgan universitetlarni oxirigacha tushib borsangiz, mana 177 ta universitetni ko'rsatibdi, lekin bundan shu 1200lari ham bor. Umuman 177 ta universitetni rankinglarini bergan bu yerda. Buning ichida boya yuqorida aytib o'tgandek, mintaligidan pastdagi universitetlar ham mavjud. Ammo siz mintaligini ko'rishingiz mumkin, xolisiz undan pastroqini ham. Aynan mana shu universitetlarni ko'rib chiqib, avtomatikki ularni saytini, masalan, internetdan qidirib ko'rib, bemalol masalan, mana Cyrus University bo'lsa, bemalol uni yozib, Google'dan veb-saytini topib, ichiga kirib ma'lumotlar olishingiz mumkin bo'ladi. Bu nisbatan ancha osonlashtiradi. Endi aytaylik, masalan, siz Janubiy Koreyaga o'qishga bormoqchisiz. Qaysi universitetlar men uchun yaxshi, eng zo'r universitetga kirmoqchiman deydigan bo'lsangiz, shunchaki South Korea deb terasiz, mana. South Korea. Demak, South Koreyadagi eng yuqori universitet rankingda Seoul National University ekan, 36-o'rinda turibdi. Undan keyin KAIST, undan keyin Korea University 74-o'rinda, 79-o'rinda Yonsei University. Shu shaklda ketgan, mana ko'rib turganingizdek. Xo'p, obshi hisobda 39-ta universitet kiritilgan ekan, lekin hisoblab chiqsak, masalan, faqat mintalikka kiradiganlarni hisoblasangiz, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta universitet mintadan pastda ekan, demak 9 tasini chiqarib tashlaymiz. Shunda 30 ta universitet, ya'ni Janubiy Koreyadagi 30 ta universitet top mintalikka kirar ekan. Mana shunaqa shaklda xohlaganingizni ko'rishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, aytaylik, qayergani ketishingiz mumkin. Masalan, Turkiyaga bormoqchisiz. Turkey mana. Shuni yozasiz, birdaniga chiqazib beradi. Mana Turkiyada ham anchagina universitetlar mavjud. Mana 21 ta universitet kiritilgan, lekin top mintalikka nisbatan kamroq, lekin baribir mana Turkiyadagi eng yuqori universitet bu o'sha Koch University. 511-520 o'rinlar oralig'ida turadi deb, yoki masalan Sabanchi University bor. Shu shaklda o'zingiz xohlagan, ketmoqchi bo'lgan mamlakatdagi top universitetlarni, ya'ni eng yuqori universitetlarni dunyo bo'yicha nechinchi o'rinda turishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shu vaqtda aytib o'tishim kerakki, bu ranking aynan QS dagi men ko'rsatayotgan sayt, mana QS Top Universities yozib qo'yibdi saytda o'zida ham. Bu saytdagi ma'lumotlar Times Higher Education sayti bilan uncha to'g'ri kelmasligi mumkin, yoki bo'lmasam RU sayti bilan ham uncha to'g'ri kelmasligi mumkin. Ammo aytaylik, mana QS rankingida 1200-o'rinda ko'rsatgan bo'lishi mumkin qaysidir universitetni topshirmoqchi bo'lgan. Ammo Times Higher Educationda u universitet mintalikda ichida turgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Chunki rankinglar har xil. O'shanaqa bo'lgan taqdirda ham siz RU dagi yoki masalan o'sha Times sayti qaysi biridan mintalikka kirgan bo'lsa, o'sha ham baribir o'tib ketaveradi. Eng muhimi kamida mana shu 3 ta saytdan bittasida mintalikka kirgan bo'lsa bo'ldi, siz imtihonsiz nasifikatsiya qila olasiz. Lekin yana qaytarib o'taman, bularga kirmaydi degani siz nasifikatsiya qila olmaysiz hech qachon degani emas. Siz shunchaki imtihon topshirib qilishingiz kerak bo'ladi, bu biroz vaqtni oladi. Shu bilan birga siz bir marta yoki 2 marta yoki 3 martagacha imtihon ham topshirishingiz mumkin. Men ba'zida eshitaman, ba'zida bir marta topshirib, o'sha mentalga kirmagan universitet bitirib kelganlar bir martada oladi imtihondan o'tib, ba'zida 2 martada, ba'zida 3 martada. Shunaqa ham bo'ladi. Lekin top mintalikka kirsangiz hech qanaqa imtihon shart emas, shunchaki nasifikatsiya qilaverasiz. Lekin eng muhimini aytib o'tishim kerak. Bu diplom eng muhim degani emas. Chunki siz diplom bilan ish topolmasligingiz mumkin, hamda diplomsiz bemalol ish ham topishingiz mumkin. Maqsad faqatgina diplom emas, o'qish bo'lishi kerak, bilim bo'lishi kerak. Agar sizni qo'lingizda hunaringiz bormi, siz albatta o'zingizni, ishingizni, o'zingiz yoqtirgan ishni topa olasiz. Lekin siz shunchaki diplom uchun o'qigan bo'lsangiz, eng yuqori nufuzli universitetda o'qib chiqmaysizmi, kelajakda o'zingizni, karyerangizni qura olmaysiz. Shu sababli, demak, ilm eng birinchi o'rinda turar ekan. Xo'p, mana men sizga mana shu saytni ko'rsatib o'tdim. Keling, yana masalan Qozog'istonni ham bir ko'raylik, o'zimizning qo'shnilar
Kazakhstan, mana Qozog'iston ham chiqdi. Qozog'istonda ham, mana ko'rib turganingizdek, anchagina universitet bor ekan, 14 ta. Shundan ikkitasi mingtadan pastda turibdi. Demak, 12 ta universitet top mingtalikka kirgan ekan Qozog'istondagi. Demak, Al-Farobi Kazakh National University, demak, Al-Farobi Qozog'iston Milliy universiteti 175-chi o'rinda turar ekan dunyo bo'yicha, ancha yuqori o'rinlardan birida turar ekan. Keling endi qiziqishda bir O'zbekistonni ham ko'ramiz. Qani O'zbek. Afsuski, mana ko'rib turganingizdek, O'zbekistonni teraman desam, hech qanaqa natija topilmadi, results topilmadi. Ya'ni bizda hozirgacha hali hech qaysi universitet top mingtalikka kirmagan. Hali aytilayotganiga mana bu mingtalikka kirdi, mana bu mingtalikka kirdi deyilganlar, ular influence bo'yicha, ya'ni ta'sir doirasi u yoq bu yoq degan, lekin eng asosiy rankingdagi top mingtalikka hali bizdan universitetlar, hech qaysi O'zbekistondagi universitetlar top mingtalikdagi ro'yxatga kira olmadi. Endi men sizga shunchaki rankinglarni ko'rsatib o'tdim. Mana shu sayt orqali siz bemalol universitetlarni rankingini bilishingiz mumkin bo'ladi. Nechinchi o'rinda turadi butun dunyo bo'yicha, ularni o'rni qanaqa, shu haqida mana shu sayt orqali siz ma'lumot olishingiz mumkin. Shu bilan birga mana ko'rsatib o'taman. Aynan o'sha qiziqayotgan universitet ustiga bossangiz, mana o'sha birinchi o'rinda turadigan MIT Massachusetts'ga bossak, u haqida ma'lumotlarni chiqazib beradi mana. Ko'rib turganingizdek, bu demak private xususiy universitet degan, research ya'ni tadqiqotlar juda yuqori, student faculty ratio 4 tiga to'g'ri kelar ekan, shu bilan birga xalqaro studentlar 3730 ta ekan, kattaligi jihatdan M ya'ni medium, butun umumiy fakultetlar 3065 ta ekan. Mana shunaqa shaklda ko'rsatib o'tadi. Siz xohlagan universitetingiz haqida yozib, ularni rankingini shu bilan birga ulardagi kerakli ba'zi bir ma'lumotlarni aynan mana shu sayt orqali olishingiz mumkin. Shu bilan birga men yana pastda qo'yib o'taman. Times Higher Education yoki bo'lmasam ERWU o'sha ARWU sayt orqali ham kirib, siz bemalol o'zingiz xohlagan ma'lumotlarni u saytlar orqali ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, sizga videomiz yoqdimi? Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Videomizga like tugmasini bosishni unutmang, hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. We'll be right back.